Xullas, ko'ringlar, mana keldi сидушка larimizni, juda ko'pchilik kutgan сидушка larimizni oldin sotmaganmiz. Endi talablarga binoan olib kelyapmiz. Bu mana bunaqa kreslo, keyin bundoq qilsanglar, hop etib yotadigan, xullas, matrascha bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Bir, ikki, uch, uchtalik. Bizada uchtalik mana. Keyin yana bundoq qilsanglar, bundoq yana yig'iladi. Ranglari вообще xilma xil mana. Ko'ringlar, mana bunaqasidan bor, mana bunaqasidan bor. Qiz bolalar prinsessalar bo'lsa, bunaqa bor, bunaqa sichqonlilar bor, Sponge Boblilar bor, Pikachumi mana bu, mana bunaqalar bor. Ko'ringlar, mana bunaqa robotlar bor, o'g'il bola prinsessa bo'lsa, mana o'g'il bolalarga bor. Xilma xil rangi, bilmayman, 10 tadan oshuv manimcha. Narxi 230 000 so'mdan. Вообще bomba narx. 230 000 so'mdan mana оптом narxda beraveramiz. Bu оптом narx, rostaga оптом narx. Kimga kerak bo'lsa, kelib olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, доставка ham qilib beramiz. Bu Xitoyga, Xitoydan kelgan, o'zimizni tikilayotgan narsa emas. Четкий, mana yana bitta ko'rsataman, ko'ringlar. Вообще zo'r narsa. Bolalar maza qiladi, ani домик помик lar olib berib qo'ygan bo'lsanglar, домик ning ichiga ham qo'yib qo'yadi. Xullas, mana плюшевый unaqa narsa, o'yinchoq. Kelib olib ketaverasizlar.